stop degan narsa yo'q edi. Ko'p narsa bor-da aka. Triyatim, qorami deyshadi. Adam bo'lib turib, kichkinaligimdan qiziqmaganda men hayotimni. Ana tashlab ketdim donalikdan, mikrobiologiyaga. A shto u tebe? Vich infeksiya. Qirmayman odamni nega va? Va ko'rsam qolaveraman. Farzandi bo'lsa, men shuni o'rligan roziman, chunki men ikki ko'cha yurolmay qoldim. 10 yildan beri gaplashmaymiz. Manani tuqqanim uchun otasiz. Boshqasini yotasan deb turib olardi. Qanday qo'yib xo'jayinim shunaqa degandan keyin. Qamalib ketishdan qo'rqaman. Pichoq sanchib qo'ygan. Qotil, qotil deb baqirib ketgan paytlar bo'lgan. Shu aybim gurgut topish qiyinligini bilmayman. Foyda Zuhraga beribsin, menga ham bering. Teng ko'rishmaganda muammodan qutulishi shu oson yo'l o'lishmi deb o'ylab qolaveraman mana. Ko'rdingizmi qanday yomonman deyapman. Yaxshi ona bo'lolmayman. Yaxshi kelinim bo'lolganim yo'q. O'zgarish kerak bo'lyapti, 100%. U dunyoda javob berishdan hargacha qo'rqaman. Qiz bolada yashash qo'limdan kelmayapti-da. Boshqa variantim yo'q, ilojim yo'q. O'zimni qo'limdan kelmayapti shu. O'rgatinglar, yashashni o'rgatinglar menga. Asliyatga qaytish fursati keldi. Zirapchaning 5-chi mavsumida ko'rishib turibmiz. Mening asosiy maqsadim o'zingizlarni tanitib qo'yishlik. O'ldirib tashlayman, bari yo'qoling. Qara, попробуйте. Talab qilaman, Marjona, bizani hurmat qilishga va hozir kirib kiyimingni kiyib boshqatdan chiqasan yoki hozirni o'zida bo'lmasan bu yerni tark etasan. Biz o'zini hurmatini bilmasinmi? Bu yerda men sizlar bilan hazillashish uchun kelganim yo'q. Ketamanmi? Arazingni bo'yinga olib qilib. Voy, yomon ish qildimmi? Madi, qarama, shundama, Madi. Madina. Madi. Senga shu kerakmi? Bu yerda olib ketamiz qizimizni. Qachon kelasiz? Opa. Voy, bo'ldi. Bu yomon odatni o'zingizni cho'ktirayotganini ko'ryapsizmi? Bo'ldi! Menga qara, to'shingni qaraydi. Bo'g'lasin. Aytib qo'yma, erta yurmaymiz u. O'zlar bilganini qilsin. Aytib qo'y, kattalariga. Пожалуйста! Ketmoqchiman. Hop, rosta kamsiga ketinglar. Men ketmoqchiman. Hozirning o'zida ketasiz. Xayrli rahmat hamma uchun. Alloh do'si bo'lsin sizlarga. Qandoq kelganmisan? Shundoq ketdim. Savolat. A, qizlar bilan bog'lanasiz. Rahmat. Agressiyangizni ustidan ishlaysiz. Ko'ziga qarang uni. Menga agressiya qilmagin, tushundingmi? Yo'q, zo'r gapirasiz. Nahol. Men senga aytdim, ovozingni chiqarma dedim, tushundingmi? Nahol bo'l. Men shu urib yuboradi deb o'yladim. Shuncha odam prosta sen bilan urushishga yoki bular bilan urushishga kimdir kamsitish uchun kelgani yo'q. Kelinglar, haqiqatdan qochmaylik. Ertadan boshlab ishga chiqasiz. Sovuqqa pulga kirasiz deganga jinni bo'lib qoldim. Kelinglar, qizlar, oyoq kiyimlarni artib beraylik. Keyingi manzil bugun boradigan joyingiz. Qaman proyektda. Hali boru, sapna chiqasan, men senga aytaman. Qo'rqmasanmi? Ma'muriyatga assalomu alaykum. Bo'ldi, yetadi. Podajdi. Yetadi. Afrikada odamlar o'lib ketayotganini ko'rsatmaysizlarmi? Qanchalik bu baxtli inson bular hamma. Qulayligicha qolasan ma'nimcha. Hayotimda yashab ko'r, keyin gapiringlar, bo'ptimi? Çer turdu hatta ya. Ali hadi. Vay. Bana son sevara. Mana shu psixotravmalarni mana shu yerda ko'mishimiz kerak bo'ladi. Rostanam odam bo'lmayman shekilli. Ilm qachon sizniki bo'ladi? Ishlatganimizda darsni tushunmadim. Lekin aslida qanday to'g'ri yoki noto'g'riligini hattoki men bilmayman. Bilasanmi kim biladi? Xudo biladi. Xudo biladi. Uddalayman. Men uddalayman. Negadir bu hech chiqib ketmaydi.
Borgan sari meni ayolligim mukomi boryapti. Kerak narsamni o'zing jo'nat deb so'raymiz. Lekin boshqa insonlarni yomon ko'ramiz. Chiroyli yurish, har bir qizga, har bir ayol kishiga kerak narsa. Ayol kishi go'zal bo'lishi uchun ertalab nimadan boshlash kerak? Betta yuvish kerak. Bular zo'r tadbirkor chiqadi. Hamma narsa qizlar topiladi, pul ham topiladi, hamma narsa topiladi, lekin odamiylik topilmaydi. Kim bilan kurashyapsizlar? İnsan bilan kurashyapsizlar. A eng katta urush o'z aslida o'zimizga e'lon berishimiz kerak. Sizga bitta taklifim bor. Odam bo'ling. Do'st bo'lib qolsa nima deysiz? Do'stga rozimi lekin. Bacha o'tmishlarimni eslab yig'lagim keldi-da, u kiyimni nimalar bo'lib ketgan. U aloq qurish hayotga ketdi degani. Ya qurmang ya oila. Boshqa yo'llanishlarga ham rozi bo'laman. Baxtli bo'lishni. Nasabim yo'q. Meni tushunishingni xohlardim. Bu yashiring, krossovkani, kepkani bo'ldi kuchli bo'lishi shart emas. Ota nima beradi? Ota bu barakani beradi. Baytan. Yaxshi ish topadi. Kim hayotini izga soladi? Mana shu sizning g'alabangiz. Qo'rqaman-da, shu baxtli bo'lish qiyin. Siz xursand bo'lib, rozi bo'lib yashaydigan hayotga kuzatib qo'yaman. Harakat qilishdan charchamanglar, ha? Omon bo'linglar. Baxt-saodat.